Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga ham oilaviy, ham xo'jalik ishlarini bajara oladigan va yoki qisqa qilib aytganda Damas'ni o'rnini va boshqa yengil mashinaning o'rnini ham bosa oladigan Xitoyda 7.5 ming dollargina turadigan mashinani ko'rsataymi? O'sha mashinamiz mana qarshingizda. Wuling'da ana shu mashinasi, Wuling V mashinamiz mana ko'rib turibsizlar. Ham balandgina, ham yengil mashinaning o'zida ishlaydigan ham SUV sifatida ham SUV deyman. MPV sifatida ham ishlatsa bo'ladigan ushbu mashinamiz taksiga ham ishlaveradi, yukka ham ishlaveradi, yengil oilaga ham ishlaveradigan ushbu mashinamiz Xitoyda atigi 7.5 ming dollar turadi. Ushbu mashinani men hisob-kitob qilib ko'rdim. O'zbekistonga olib boriladigan bo'lsa, yana bir 1.5 ming dollar yoki 2 ming dollar xarajat qilinadigan bo'lsa, 9.5 mingga borib tushsa, bastamoshkasiga ham 6.5 7 ming tushadigan bo'lsa, 16.5 ming dollarlik mashina bo'lar ekan. Endi sizlarga savol, o'z kommentariyada qoldiringlar javoblaringni. Ushbu mashinani 16.5 mingga olishga arziydimi? Aziz yurtdoshlar, agar siz Xitoydan avtomobil xarid qilishni xohlasangiz, ko'rib turgan ushbu videoingiz ostidagi tavsif qismida ko'rsatilgan veb-saytimizga havola orqali o'tishingiz mumkin va ushbu veb-saytda katalog qismiga kirib, mashinalar bilan tanishib va ularning narxlari bilan tanishib chiqishingiz va shu yerda ko'rsatilgan telefon raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bundan tashqari, ushbu tavsifda ko'rsatilgan Telegram, YouTube va Instagram kanallardan biriga havola orqali o'tib, kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin va oxirgi yangiliklardan xabardor bo'lishingiz mumkin. Va ushbu kanalda ko'rsatilgan veb-sayt orqali mashinalar bilan tanishib va o'z xohlagan mashinalaringizni ushbu ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqib, o'z xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Bu mashinamizda nimalar bor? Mana ko'ramiz. Oddiy eshik, plastikdan qilingan, hamma qoplangan, oldi oynalarimiz elektrisi ko'tariladi. Sideniyalarimiz mana balandgina, past emas, mexanitsiy kontrol qilinadi, polni material mato bilan qoplangan, mexanitsiy kontrol. Ruchnoyimiz ham mana mexanitsiy ikkita pastakanligimiz bor. Bardachok yoki patlakotnigimiz yo'q. Mashinamiz oddiy, mana maytafon radiomiz bor. Biz O'zbekistondagi GM'ga o'xshab olib tashlanmagan. Rulimiz oddiy, mana plastikdan. Hech qanaqangi bir yangilik aytadigan joyimiz yo'q. Ustalari mana plastikdan qoplangan. O'rtacha plastik. Xapring divan bo'lmaydi, lekin zo'r yaxshi plastik ham bo'lmaydi. Mana oldida hech qanaqangi oynagi yo'q. Oddiy oynak, mana chiroqlari oddiy, mexanitskiy. Tepasi mato bilan qoplangan, mana ko'rib turibsizlar. Oldida ikkita sideniya. Hop, nimalarimiz bor. Eshigimiz mana Damas'ga o'xshab yonboshga ochiladi. Bu mashinamizni 5 o'rindiqligi va 7 o'rindiqligi mavjud. 7 o'rindiqligi mana bu yerda 2 ta o'rindiq bo'ladi, orqasida 7 ta 3 ta o'rindiqi bo'ladi, ya'ni MPV sifatida ishlatsa ham bo'ladi ushbu mashinamizni. Va yoki Damas sifatida mana qo'ltigina bagajimiz ham bor, balandgina. Bitta o'tirib ko'ramiz. Balandligi qanchaligini, anchagina baland. Mashinada o'tirishim oldida ham katta kengli joyimiz bor. Hop. Mashinamiz juda ham oddiy, hech qanaqangi panorama lyuklarimiz yo'q ushbu mashinamizda, ammo bagajimiz mana kattagina bagajimiz bor. Ko'rib turibsizlar o'zlaring. Buni o'rniga 7 o'rindiqli qilsa bo'ladi. Orqa eshiklarimiz oynaga mana bunaqangi mexanitskiy tushirib ko'tariladi. Oddiy yupqa oynadan iborat, qalin ham emas. Qulplab qo'yish mexanitskiy, mana shunda ochishimiz mana bu uslubda Damas'ga o'xshab ochiladi, yopiladi. Bagajimiz ochilishi ham mana oddiygina mexanitskiy Damas'lardek ochiladi. Lekin anchagina katta joyi bor. Buni endi nimaga ishlatishga qarab turib, maqsadga qarab narxini narxiga arziydimi yo'qmi, o'zlaringiz fikrlaring, kommentariyada qoldiringlar. Menga ham juda qiziq, shunaqangi mashinalardan ko'proq chiqaraymi yo'qmi bilishim uchun kerak. Mana balon diskalarini ko'ramiz, oddiy. Ko'rib turibsizlar, mana amortizator rasorli Damas'ga o'xshagan oddiy amortizator va mustaqil bo'lmagan podveskaga ega. Kattaligimiz balon 95 ga, qancha qatta yozilgan ekan? 175 ga 70 70 R 14. Mana 14 lik 175 ga 70. U xuddi o'zimizni kobitlarda balonning kattaligicha kelar ekan, lekin mashinada kichkina balonga o'xshab ko'rinib turibdi. Mashinaning gabariti kattaligini hisobiga. Farlarimiz oddiy, oldi ko'rinishi.
bu maşina haqida to'g'risi gapiradigan gap topolmayapman. 1.5 litrlik motorga ega. Bardachogini ham ko'rib qo'yamiz. Bardachog'i kichkinagina ekan, qurgina ekan lekin. Kapot ostida nima joylashganini ko'ramiz. 1.5 litrlik motorimiz va qolgan narsalarni o'zlaring bilasizlar. Juda ham oddiy mashina, hech qanaqangi murakkabchiligi yo'q o'rganadigan. Mana aziz yurtdoshlar, Wulingda 7.5 ming dollarlik mashinasini birgalashib ko'rdik. Ushbu mashina haqida o'z fikrlaringizni bildiringlar. Mana shunaqa mashinalarni keyingi videolarimda ham ko'proq qo'yaymi, qo'ymaymi yo unchalik qiziqmasmi, shuni bilmoqchiman sizlardan albatta aytib o'tinglar. Va ushbu mashinalar ko'rsatganimda nimalarga e'tibor berishimni ham aytib o'tsalaring, keyingi videolarimda albatta video qilayotgan paytimda e'tibor beraman. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Bizning kanalga a'zo bo'lib, videolarimizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.